guvoh bo'lganingizdek, ikki delegatsiya a'zolari bilan ham ikki davlat rahbarlari tanishib olishdi. Morganda yuksak saviyada o'tkazilgan mazkur o'ziga xos kutib olish marosimi yakunlanishi arafasida. Да, церемония завершилась красочная и торжественная. Она дала старт официальной части государственного визита. В ближайшее время состоятся переговоры лидеров двух стран в узком формате, а далее в расширенном составе делегаций. Yaqin orada ikki mamlakat yetakchilarining yuqorida aytib o'tilganidek tor doiradagi muzokaralar o'tkazilishi rejalashtirilgandan so'ng albatta delegatsiyalarning kengaytirilgan tarkibdagi yig'ilishi rejada bor. Ular doirasida hamkorlik aloqalarini kengaytirish uchun ustuvorlikni belgilab olish, shu bilan birga amaliy natijalarga ham urg'u berish rejalashtirilgan. Итак, в рамках этих переговоров и встреч планируется расставить приоритеты для расширения сотрудничества с упором на практический результат. Prezidentimizning Koreya Respublikasiga davlat tashrifi tarixiy ekanligiga hech bir shubha yo'q, buni birinchi bor takrorladik. Tashrif doirasidagi voqealardan siz muhtaram teletomoshabinlarni to'g'ridan-to'g'ri o'z vaqtida axborot dasturlarimiz orqali tezkor boxabar qilib borishga harakat qilamiz.